28 may ishi avjida. Bogema 002da mana yana bitta klientimizga o'zi ham ikkitalab komplekt Bogema komplektlarimizdan скидка narxlarda xarid qilib olishyapti. Buni ручной larini qaranglar, tillalarini qaranglar, качество lari номер один, bomba modellardan qilib beramiz. Mana buni qaranglar, Italiya model komplektlarimizdan xarid qilyaptilar. Buni ручной larini qaranglar, stolda takrorlanmas model bo'ladi. Mana bunaqa qaranglar, декоративный stolda yorvorashayin bo'lib turadigan komplektimizdan ham qilib beramiz. Bundan o'zi ham to'rttalab xarid qilyaptilar. Ikkita chetga, ikkita chetga qo'ysangiz ham juda stolinglarda необычный bo'lib turadi. Qushlarini qaranglar, sayrab yuboradigan model qilib berdik. Скидка narxida xarid qilyaptilar. Qalay, xolajon, yoqdimi uyingizga? Voy, albatta yoqdi. Topganingiz yaxshilikka buyursin. Aytganingiz kelsin. Endi mashhurni oson qilinglar. Mana hayit, Qurbon hayit munosabati bilan Inshaalloh. narxlarni sindirib tashlashibdi hamma. Ko'ryapsizlarmi, Bogema 002 bilan o'ynashma deb shuni aytadi. Xayrli bo'lsin, ilohim yaxshi kunlaringlarda ishlatinglar. Hamisha Bogema 002da kimki nima xarid qilsa, yaxshi kuninglarda ishlatinglar. Sizlar ham kelib shunaqa chiroyli modelda bo'lgan komplektlarimizni скидка narxlarda xarid qila olinglar. Mana bunaqa тележка mizdan ham olib olganlar, bemalol sizlar ham kelib скидка da xarid qilib olinglar.